Bayram arafasida Davlat xavfsizlik xizmati rahbariyati va xodimlari urush davrida front ortida mehnat qilib, buyuk g'alabaga munosib hissa qo'shgan, so'ngra vatan tinchligi va osoyishtaligini ta'minlash yo'lida davlat xavfsizlik organlarida samarali faoliyat yuritib, bugun keksalik yoshini surayotgan faxriylar holidan xabar olishdi. 93 yoshni qarshilagan Otaxon Hojakbar Azimov urush yillari front ortida fidokorona mehnat qilgan. Bu inson umrining orzu va g'ayratga to'la yoshlik pallasi, ya'ni umr bahori aynan mehnat va mashaqqatda, zahmatda o'tdi. Mana shunday ajdodlarimiz jasorati tufayli bugun hayotimiz osuda. Hojakbar ota urushdan so'ng oila qurdi. Farzandu nabiralarini shu vatanga munosib qilib tarbiyaladi. Otaxon 44 yil davlat xavfsizlik organlarida turli lavozimlarda faoliyat ko'rsatib, vatanimiz tinchligi, osoyishtaligi yo'lida fidokorona mehnat qildi. Sohada munosib kadrlar yetishtirish borasida jonbozlik ko'rsatdi. Uning sermashaqqat xizmatlari munosib taqdirlanib, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiysi faxriy unvoni bilan taqdirlangan. 9-may umumxalq bayram arafasida Otaxon xonadoni hamkasblar, shogirdlar va keng jamoatchilik vakillari bilan to'ldi. Davlat xavfsizlik xizmati rahbariyati va xodimlari tomonidan Hojakbar otaga pul mukofoti va qimmatbaho sovg'alar tantanali tarzda topshirildi. Shuningdek, u nuroniy jamg'armasi vakillari tomonidan 1-darajali mehnat faxriy ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Otaxon bu kunlarga yetkazganiga shukr deya duoi fotihalar qildi. Asr bilan yuzlashgan To'xtaxon momo Shermatova umr yo'ldoshi Abdujalol Usmonov urushga ketganida ikki nafar norasida go'dagi bilan qolib boshdan o'tkazgan qiyinchilik, mashum ocharchilik kunlarini yodga oldi. Qiyinchilik, qimmatchilik. Endi nima qilishim bilmadim. Keyin bolani onamga berib ishga chiqdim. Zavodda ishladim. Zavodda zaharli dori edi. Sanga yosh bolayim bor ekan deb ishlatmadi. Etdan ketdim. Kindalaga chiqib ketdim. Lovlaga yedik, faqat lovlaga yedik. Nonimiz ham lovlaga, oshimiz ham lovlaga. Hali o'qituvchilikni qilib berishdi. Shu xatirni degan xatirlik odamlarga o'rgatasan deb. Keyin hali ayyalarni olib, o'rgatishni boshladim. Yaxshi o'qidi, boshqa qildi. Shundan keyin rivojlanib ketdik. Ammo mehnat bu ayolni tobladi. Ertangi yorug' kunlarga, g'alabaga bo'lgan umid har qanday sinoatlarni yengib o'tishda onaxonga kuch bag'ishladi. To'xtaxon momo urush yillari o'qituvchilik qildi. Umr yo'ldoshi ham eson-omon qaytdi. Ular 6 nafar farzandini birga tarbiyaladilar. Abdujalol Usmonov ham frontdan qaytgach davlat xavfsizlik organlarida ko'p yillar sermahsul xizmat qildi. Bugun onaxon ortga nazar solar ekan, hozirgi davrlamon tinch va farovon hayotning qadriga yetish, ilm o'rganish va marhum umr yo'ldoshi kabi yurtga munosib farzand bo'lish haqida yoshlarga nasihatlar qilib keladi. Xotira va qadrlash kuni arafasida bu faizli xonadonga ham davlat xavfsizlik xizmati rahbariyati va xodimlari tashrif buyurib, kayvoni onaxonni qutlug' sana bilan muborakbod etishdi hamda sovg'a salomlar ulashishdi. Dar haqiqat, ajdodlar jasorati bugungi va ertangi avlod uchun sabotdir va bu mangu muhrlangan. Xandaklardagi tunlar, jarohatlar, safdoshining o'limi, butun mamlakatda hukm surgan ochlik, front ortidagi tinimsiz mehnat, yurt oldidagi burch va jasorat. Qaysidir ma'noda 2. jahon urushi qatnashchilari va front orti mehnat faxriylarining hikoyalari bir-biriga o'xshash. Ularning barchasi mash'um urushning eng og'ir va ayanchli davrini boshdan o'tkazdi. Bugun esa ularda urushning achchiq xotiralari va ko'ksini to'ldirgan orden hamda medallar qoldi. Zokir Hamroqulov ham 2. jahon urushining mash'um yillari azobini tortgan. Urushdan so'ng uzoq yillar xavfsizlik idoralarida vatan tinchligi yo'lida sadoqat bilan xizmat qildi. 9-may xotira va qadrlash kuni arafasida davlat xavfsizlik xizmati xodimlari Zokir otaning uyida bo'lib, uning holidan xabar olishdi. Bayram bilan qutlab, unga pul mukofoti, sovg'a-salomlar topshirishdi. Bugun 93 yoshni qoralagan otaxonga nazar tashlab, 2. jahon urushida erishilgan g'alaba barcha avlod vakillarining g'alabasi ekanligini his qilasiz. Prezidentimizga rahmat. Ishlari o'ngidan kelsin. Rivojlansin. Xalq bilan aloqasi yaxshi prezidentimiz. Odamlarni kiradi o'zi, olab, ko'chalarni ko'ryapti, shaharlarni ko'ryapti. Yig'ilishlar o'tkazib, maslahat beryapti. Odamlardan ham o'rganyapti takliflarini. Bu katta gap. Tinchlik bo'lsin, urush bo'lmasin.
Ko'p yillar o'tdi, ammo hamon 2-chi jahon urushi haqida eslasam, meni titroq bosadi. Uyimiz tomi ustidan uchib o'tayotgan harbiy samolyotlar, o'qqa tutilgan ona shahrim manzarasi. Hammasi kechagidek ko'z o'ngimda. Bu front orti mehnat faxrisi, jasorat medali sohibi Nina Kozlovskayaning urush yillaridan xotira. 95 yoshini qarshilayotgan onaxon uzoq yillar davlat xavfsizlik idoralarida mamlakat tinchligi va osoyishtaligini himoya qilish, sohaga malakali kadrlarni yetkazib berish borasida samarali faoliyat olib bordi. Bayram arafasida Nina Ivanovnaning uyi ham yaqinlar, hamkasblar bilan to'ldi. Davlat xavfsizlik xizmati rahbariyati va xodimlari onaxonni bayram bilan muborakbod etishdi. Pul mukofoti va sovg'a salomlar ulashishdi. Nina Kozlovskayaning ko'ksini to'ldirib turgan medallar haqida so'raganimizda ularning barchasi qadrli va barchasining o'z o'rni borligini, lekin mehnat faxrisi medali uning uchun alohida o'rinda ekanligini aytdi. Boisi uzoq yillik samarali va mashaqqatli mehnatning aksi shu medalda joy olgan. Aslida bugungi tinch totuv kunlarga erishishimizning sababchilari ham mana shunday mehnat faxrilaridir. Ularning ko'rsatgan jasorati bugungi yorug' kunlarning mangu mayog'idir.